Assalomu alaykum. Men Abituriyent 2.0 loyihasi o'quvchisiman. Biz kuni kecha Abituriyent 2.0 loyihasi o'quvchilari bilan Chorvoqdagi piramida dam olish oromgohiga bordik. Bu sayohatga shaxsan Bekzod Jalilovning o'zlari boshchilik qildilar va bundan ko'zlangan maqsad o'zimizga bo'lgan ishonchni oshirish. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana biz Abituriyent 2.0 loyihasida abituriyentlarimiz bilan va target jamoasi bilan birgalikda Chorvoq oromgohiga ketyapmiz. Piramida mehmonxonasiga borib joylashamiz. Bu yerda biz Abituriyent 2.0 loyihasidagi motivatsiya va vaqtni boshqarish treninglari, cash flow o'yinlari, eng biznesga kirayotgan yangi yosh biznesmenlar cash flow o'yinini o'ynash kerak bo'lasizlar. Demak, abituriyentlar zo'r universitetga tayyorlanishga ularga zo'r motivatsiya kerak bo'ladi. Zo'r motivatsiyani esa tog'da olamiz azizlar. Mana qani abituriyentlar o'z oldimizga qo'ygan maqsadimizga jamoa bilan erishish yanada osonligini anglab yetdik. Abituriyentga motivatsiya nima uchun kerak? Maqsadga erishish uchun motivatsiya kerak. Ertaga kim bilandir murosa qilayotgan paytda siz bilan murosa qilib bo'lmaydimi? Siz sразу shkala ko'z oldingizga kelaverish kerak. Bir umr yodingizda qolish kerak. Motivatsiyaga tegishli bo'lib o'tgan treningimizda menga eng yoqqani va eng judayam bir hayotimizda eng zo'r xotiraga aylanib qoladigan darajada bo'lib o'tgan qismi kulminatsion nuqtasi shu bo'ldiki, ya'ni oktava. O'zini chempiondek tasavvur qiladi. Endi men ham eng boy inson bo'la olaman. Menda ham imkoniyat bor. Endi men ham boylardek fikrlashim shart. Chunki men ham eng zo'r universitetga kirishim shart. Oktava treningi o'tkazildi Bekzod Jalilov tomonidan. U vaqtda hamma ishtirok o'quvchilar, abituriyentlar hammasi ko'zini yumgan, chiroqlar o'chirilgan holatda va juda ham baland ovozda background music qo'yilgan edi va Bekzod Jalilov o'zi esa baland ovozda nutq so'zladi. Motivatsion nutq bo'ldi. U haqiqatan bizni ichimizgacha yetib bordi va shunaqangi bizni maqsadlarimizga yetishimizga, orzularimizga bo'lgan intilishimizni kuchaytirishimizga juda ham katta turtki sabab bo'la oldi. Oddiy ishchi bo'lish menga emas. Men ham eng zo'ri bo'laman. Menda ham imkoniyat bor. Men ham insonlarga manfaati tegadigan inson bo'laman. Odamlar qadrini biladigan inson bo'laman. Ko'p savob ishlar qilishim uchun ko'p pul topishim shart. Shunaqangi u vaqtdagi hissiyotlarni tilda, so'zda aytib berish juda ham qiyin. Nima uchun men oddiy universitetga topshirishim kerak?
ko'zlarini ochib turganiga hamma insaytlarni bo'lishib, hattoki bir ishtirokchi orzularini, maqsadlarini aytgan vaqtda haqiqatan yig'lab yubordi, yig'lab aytib berdi. Hammaga nima desam, hamma uchun juda ham qiziqarli va ajoyib, juda ham zo'r trening bo'ldi. Mana shu nuqtasi. Çünkü o vaqtda biz ko'zimiz yumgan vaqtimizda qo'ygan hamma maqsadlarimiz, ya'ni orzularimiz, biz hayot kelajakda o'zimizni qanaqa tasavvur qilishimizgacha hamma-hammasini ko'z oldimizdan o'tkazdik va shu paytgacha nima uchun shu narsalarni qila olmaganligimizni ham bir o'yladik. Endi mana shu treningdan keyin hammani ko'zida olov, hamma o'qishga berilib ketgan. Ajoyib bo'ldi trening, juda ham zo'r. O'zim erishaman. Men bunga qodirman. Men bunga qodirman. Men eng zo'r universitetda o'qiyman. Qanday bo'ldi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biznesga kirmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun cash flow o'yinini maslahat beraman. Mana bizda abituriyentlarimiz ertaga biznes yo'lida kirishi uchun cash flow o'yinini o'ynashyapti mana. Bugun soat 11:30. Kechasi 11:30 da cash flow o'yinini o'ynayapti. Juda qizg'in pallaga chiqqan hozir. Bu cash flow o'yini sizni biznesda fikrlashga o'rgatadi azizlar. Kichik biznesdan boshlashingizni, ishchidan oylik olib turgan joyingizda oylikdan voz kechib, biznesga o'tishingizga dalda beradigan, qo'pol qo'yadiganda duh beradigan zo'r o'yin. Barchalaringizga tavsiya beraman. Sog' bo'linglar. Men hozir boyib ketaman. Ikki og'iz nima bu o'yin qanaqa ekan? Zo'rmi, yaxshimi, qizuvmi, nima bo'yapti bu o'yin? To'g'risi gapiring. O'yin juda ham qiziqarli bo'yapti. Menga juda ham yoqdi. Men kelajakda o'zim biznesimni qilishda ancha foyda beradi menga. Xo'p, bu so'rga kelamiz. Bizga mana shaxsan Bekzod Jalilov o'zlari cash flow o'yinini o'rgatmoqdalar. Cash flow o'yini bu kelajakda qanaqa biznes ochmoqchi bo'lsangiz, shu biznesingizni o'rgatadi va katta miqdorda pul topishingiz mumkin. Men cash flow o'yinini o'ynayapmiz. Bu o'yinni men har birta bo'lajak biznesmenga tavsiya qilaman, chunki bu yerda har birta biznesmen bilish kerak bo'lgan harakatlar, har birta biznesmen qilish kerak bo'lgan xarajatlar hammasi o'rgatilgan bu yerda. Lekin zo'r. Miyani ancha moylar ekan bu o'yin. Cash flow o'yinini nimani boshlab oldik? Cash flow o'yini har birta biznesmen qanaqa qadam qo'yish kerak, qanaqa qaror qabul qilish kerakligini bir kurs beradigan, miyadagi lampochkalarni yondirib, undagi fikrlarni ochadigan, fikrlashni o'stiradigan o'yinligiga amin bo'lamiz va hozir eng qizg'in palasida turibmiz o'yinni. Kuzatib qolinglar. Demak azizlar, mana hozir cash flow o'yinlari juda ham qizg'in pallaga kirib bordi. Mana hozir cash flow o'yinlari yana davom etyapti. Hali yana kuzatamiz. Biz bilan birga bo'ling, uzoqlashmang.
alaykum. Mana ismim Zaynid Ahkimatov. Hozir Targetda abituriyent 2.0 loyihasida o'qiyapman. Hozir biz piramidaga chiqdik. Piramidada bizga Behzod aka shaxsan o'zlari motivatsiya bo'yicha, pulni boshqarish bo'yicha trening o'tib berdilar. Xudo shukr, hammasi zo'r ketyapti. Atmosfera bomba. Targetda o'zi Ayts bilan birga treninglar minimum rekordimiz tez eslab qolish uchun. Menga Targetga yoqqan taraflardan bittasi o'sishga yordam beruvchi jamoa, hamma birini podleshga qiladi. Networking uchun zo'r foydali deb bilaman. Oldin men ikkilanchi bo'lardi. Instagram bo'yicha kirolimam, kiromayman degan ikkilanchi bo'lardi. Hozir narsa ancha yo'qoldi. Xudo xolisa eng zo'r universitetni topshirib, o'sha chet el universitetlariga kiraman. Siz ham Targetga kelib, abituriyent 2.0 loyihasida o'qing va biz bilan birga maqsadlaringizga erishing. Nihoyat piramida oromgohiga sayohatga chiqdik. Biz abituriyent 2.0 loyihasi ta'lim olayotganimizdan juda ham xursandmiz. Kecha bizda motivatsion treninglar bo'ldi. Bu bizni energiyamizni oshirib, o'qishga bo'lgan muhabbatimiz yanada oshdi. Hammalarni abituriyent 2.0 loyihasida ta'lim olishingizni tavsiya qilaman. Çarçaş kodatlar hazırca kuzatmıyor. Bana havu trendle. Ben bunlara işonardım mı? İşte. Biz bölgendik, biz kütkendik. Oy oy, bana. Oy oy oy. Abituriyent 2.0 en zor soru.